hozirgi vaqtda hamjamiyatda avj olgan koronavirus pandemiya kasalligi siyosiy va iqtisodiy sohalarda, demak barcha sohalarda salbiy ta'sirini ko'rsatmoqda. Shu qatorda karantin bizga ham ta'sirini ko'rsatdi va ancha muncha noqulayliklarga sabab bo'ldi. Biroz vaqt avvalroq bizning asosiy xizmat ko'rsatish transport vositamiz aviatransport orqali amalga oshirilardi. Demak, bu Vnukovo aeroportidan Islom Karimov aeroportiga Moskva-Toshkent bo'ylab yuklar 3 ish kunidan 5 ish kuniga qadar muhojirlar va internet mijozlarining yuklari yetkazilib berilar edi. Temir yo'l va avia qatnovlar to'xtatildi. Shaharlar yopildi. Aprel oyi Rossiya prezidenti qaroriga binoan karantin deb e'lon qilingan munosabati bilan biz ham ish faoliyatimizni keskin qisqartirishga majbur bo'ldik. Shu sharoitdan kelib chiqqan holda katta yuk tashuvchi mashinalarda yuklarni yetkazishga, to'g'riroq yetkazib berishni yo'lga qo'ydik. Hozirgi kunda yetkazib berish muddatlari ozmuncha uzaytirildi. Muhojirlar karantin davrida vaqtincha ishsiz qolganliklari sababli yuk hajmi kamaydi. Lekin shunga qaramay biz Moskvadagi manzilimizda yuklarni yig'ishda davom ettiramiz. Va yuk tashish bo'yicha hamkorlarimiz, mijozlarimiz taklif va maslahatlariga tayyormiz. Alloh barchamizni panohida asrasin. Sog' bo'ling.